hozirgi kunda masalan e, ziyoliman degan odamlar ham chiqib olishib e, o'sha ozodlikdagi e, jurnalistik surishtiruv har xil gaplarni qo'yib qo'yishib mana biz qul bo'lib ketdik mana o'rusni quli ekanmiz deb baqir chaqir qilishyapti musulmonmisizlar o ziyolilar millatning mulkini sotish millatni mulkini talon taroj qilish harom shar'iy nuqtai nazardan ham qonuniy bugungi kundagi qonunchilikda ham buni buni tortishiradigan narsa emas lekin ozodlik radiosining xabari jurnalistik surishtiruv degan gapini hayotimizda tekshirib ko'rdik to'qson to'qqiz foizi tuhmat bo'xtondan iborat bo'lib chiqdi mana hujjat mana dalil degani bilan u davo hisoblanadi hali u mahkama bo'lib yuzma yuz o'tirib u masalani da'vogar davosiga yarasha davoga qolgan javobgar o'zining holatiga yarasha javob bermaguncha xulosa yasayotgan odamlar ziyoli massizlar ziyoli emassizlar sizlar ommaning fikriga ergashib ketadigan o'rta saviyadagi odam bo'lib qoldinglar o'rta saviyadan ham pastroq ijtimoiy ong shakllantiriladi bu psixologik jarayon institutlar ishlayapti bu haqida man avvaldan doim aytib keldim e, dunyoda ya'ni davlat to'ntarishini uyushtiradiganlarning birinchi etapdagi plani ijtimoiy ong shakllantirish ijtimoiy ongda eng e, e, ya'ni xaridorgir narsa yolg'on eng xaridorgir narsa yolg'on hisoblanadi sistemasi ijtimoiy on shakllantirishlikda yolg'on tuhmat bo'xton keng miqdorda tarqatilaveradi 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 uni ya'ni surishtirishni oqibatida tekshirishni dalillarni solishtirishni iloji bo'lmaydi mahliyo bo'lib eshitib turib bay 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 bay, yomon zo'r surishtirib qo'yibdimiki degan xulosaga kelguncha olib borishaveadi uni ichkaridan ham tashqaridan ham qilishaveradi keyin xalq tayyor bo'lgandan keyin agon deydi ko'chaga chiqib ketadi bunga ziyolilar ham e, ijtimoiy ongga qo'shilib qolgandan keyin g'irt tupoy jamoa bo'lib aylanib ketaveradi yani, mana manau futbol fanatlari ko'chaga chiqqanda baqir chaqir qilib e, do'konlarni sindirib moshinalarni yoqib shunaqaga aylanib qoladiyu ziyoli odam ham o'shalarni ichida o'sha saviyaga tushib qoladi nimaga ijtimoiy ong e, psixologiyasi deydi buni olomon psixologiyasi olomon psixologiyasi tayyorlashyapti ha o'zbekistonda jinoiy e, ishlar bormi e, kim yo'q deydi kamchiliklar bormi kim yo'q deyapti jamiyatda e, to'g'irlash kerak bo'lgan ishlar bormi ha bor nimaga ha deb shu narsalarni e, ya'ni bo'rttirilaveadi chunki odatda juda ko'p o'rtacharoq o'qigan odamlar shu narsalarga moyil bo'lsin uchun sssr jamiyati qurilgan paytida ilk bizni ziyolilar qatl qilingan ziyolilarni haqiqiy ziyolilar qatl qilishdan ko'zlangan maqsad ko'p maqsadlar bo'lgan bittasi ijtimoiy ongga xalaqit beradigan jamoa bo'lgan bu ziyolilar ijtimoiy ongni ya'ni buzib tashlay şey oladigan haqiqiy haqiqatni ularga ko'rsatib bera oladigan ziyoli qatlamni qatag'on qilingan ular yo'qolgandan keyin xalqqa xalqni o'ziga nima to'g'ri e, nima noto'g'riligini sssr propagandasi aytgan bo'ldi ularni propagandasiga odamlar ergashgan masalan hamza hakimzoda niyoziy hamza hakimzoda niyoziy ziyoli odam bo'lgan madrasa ko'rgan odam bo'lgan e, millatni yangi maktabda o'qitib saviyasini oshirish kerak millatni oyoqqa ko'tarish kerak degan tushunchadagi odam bo'lgan shundoq olib borib uni qatl qilib yo'q qilishganda va bu hamzani o'ldirishdan oldin domlalarga mullalarga eshonlarga qora propaganda tarqatishgan bu qora propagandani uyushtirishavergan uyushtirishavergan oxiri oqibatda hamzani o'zlari o'ldirib o'ldir qotillikni mullalarni bo'yniga qo'yib yuborishgan hamzani deb ham qancha odamni qatag'on qilishgan vaholanki hamza millatparvar odam bo'lgan islom haqida yevropada aynan shu ish qo'llaniladi olomon psixologiyasidan foydalaniladi yevropada to'xtamasdan islomni terror dini islom terror terror islom islom radikal radikal islom deyilaveradi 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 buni deyavergandan keyin islomdan uzoq yaxshi tanishmagan qatlam islom deganda ongining ortida terror shakllanadi buni shakllantirishni usullari ham bor keyin provokatsiya uyushtiriladi qur'onni olib chiqib yoqiladi bitta ahmoqqa beriladi yoqiladi keyin qoni qaynaganroq diniga g'ami bor yoshroq yigitlar uni borib sindirib otib o'ldirsa ana aytmadikmi islom terror deb dini degan propaganda omma psixologiyasiga e, imkon yaratishadi sharli karakatura qilaveradi uni otib ketishsa ketdi anlar jahannamga lekin e, o'sha e, narsani sabab qilib ko'rsatib o'zlari qilgan kalakani e, normal holat deyishadi ularga qarshi e, faoliyatni ana radikalizm deyishadi omma psixologiyasi bizda ham shuni uyushtirishyapti man yana qaytab aytaman e, hammamiz omonatmiz birodarlar bu omonatni yetkazib qo'yishlik man o'zimni e, insoniy e, bir vatandosh mas'uliyati sifatida his qilib aytyapman o'zbekistonda davlat to'ntarishiga qarab ketishyapti harakat qilishyapti psixologik ong shakllantirishyapti olomon ongi olomon ongi g'irt tupoy, g'irt aqli noqis odamlarni mashhur jurnalist qilib ko'rsatishyapti o'zbekistonda yaxshilik bo'lishligiga mutlaqo rozi bo'lmagan ozodlik radiosini qahramon qilib ko'rsatishyapti lgbtni tarafdorlari ozodlikda birorta maqola ko'rganmisizlar lgbtga qarshi yozilgan bundan keyin ham ko'rmaysizlar kimdir qarshi yozsa ishdan ketadi jonli yoyin shuning uchun qilolmaydi qo'rqadi ular jonli yoyinda agar birortasi lgbtga qarshi gapirsa ketdi ishdan haydaladi shuni gapini ko'tarib yurish nima uchun kerak bu ijtimoiy işte, ong shakllantirish uchun kerak mana bu bilan birga e gazprom masalasi gazga aloqador masalalar hammasi chiki chiki deyotganim yo'q uni mahkamasi bor uni surishtiradi kim millatning haqqini yegan bo'lsa qiyomatda ham javob beradi dunyoda ham inshaalloh qonunni oldida javob tamam beradi u masalani u tomon mohiyati u boshqa tomonda lekin hozir buni ijtimoiy ong shakllantirish uchun olomon ongini shakllantirish uchun qilayotgan harakatlariga biz aldanmaymiz mana ozodlik bbc gey tuz kabi ijtimoiy tarmoq e, segmentini toza segment demayman ya'ni buni yurg'izayotgan odamlarni amerikani kongressidan pul olib ish qiladi ular baroatu zimma degan qoida bor bizda ham shu tuhmatni e, ya'ni da, davo dalil bir kishiga davo qilayotgan odam dalil keltirishi kerak bir odamga tuhmat qilsa o'sha tuhmat amalga oshib qolavermaydiki buni shunaqa qilishyapti bitta tezakni chiqarib qo'yishgan u ham uzoqqa bormaydi inshaalloh lekin taxminan o'ttizga yaqin tuhmat qildi o'ttizga yaqin biror donasida hujjat dalil yo'q hammasini surishtirsangiz umuman aloqasi yo'q narsalar tuhmatdan iborat shuni tarqatishyapti tar tar tarqatishyapti tarqatishyapti jamoasi ma'lum bu siyosiy o'yinni o'ynab yurgan jamoat bular pechkalar o'zi lekin buni buni hujjat keltirish shart emas ularga bitta tuhmat o'xshamadimi dalil keltirilmaydi u tuhmatni chekkaga suriladi yangisi chiqadi yangisini chiqarilaveradi unga dalil uni ham chekkaga suriladi yangisini chiqariladi qani dalil desangiz abduvosid deyapti kim u abduvosid kim meni umrimda abduvosid degan shaxs yo'q u jakuyni yoshligida zo'rlab zo'rlab ketgan odam shunaqa deb aytishyapti o'shani alamini olish uchun shuni e chiqaryapti keyin yaqinda shohruh deyapti kim u shohruh u ham yo'q narsa uni zo'rlab ketgan yoki yoki onasini yoki dadasini zo'rlagan jakuyni o'shani alamini endi menimcha dadasi bilan onasidan oq bo'lgan bu odam o'ziga chestiga chesti ham yo'q nima desa bo'ladi şey bularga bularni o'shalardan alami bor qilyapti tarqatyapti kim u deb so'rashyapti zulfiya deganda profil bor kirib so'kaveradi man indamayapman ha mazza qilib so'kib ol hasan basri rahio masjiddan chiqsalar bitta jakui kelib u kishini rosa so'kibdi so'ksalar yon atrofdagilar kelib uradimi desa tegma tegma debdilar tegma keyin sekin uyga ketibdilar orqasidan kelib so'kib so'kib kelararmis so'kavearmish eshikn tagiga kelib kelibtub to'xtab turibdilarda haligi odam ham to'xtab qolibdi aytibdilar san debdilar meni haqorat qilyapsan so'kyapsan shu ichingdagi alaming borda alamingdan chiqqincha so'kib ol desa to'xtab jim bo'lib qolibdi keyin aytibdilarki bo'ldimi debdilar ha bo'ldi to'llarini yani, yechib kiydirib qo'ygan ekanlar endi u paytni o'sha paytni bunaqa odamlari ham shu darajada e, rasvo odam bo'lsada ichida ozgina hayosi <gayası> bo'lganda hayosi bo'lgan ishi o'xshamay haqorati o'xshamagandan keyin haligi odamdan haq yo'lda davom etishlik sabotini ko'rgandan keyin ko'zidan yosh chiqib ketgan ekan keyin solih insonlarga aylangan shu odam yana bir odam haqorat qilib so'kyapsa aytgan ekanlar sen manda yo'q narsalarni aytib so'kyapsan manda borlarni aytib beraman o'shalar bilan ham so'kaver shu so'kkim kelyaptimi musulmonni holati bu ijtimoiy ongni shunaqa shakllantirishib harakatlar qilishyapti abroh muxtor aliy o'zbekiston qochib ketdi o'zbekistondan tuhmat umraga ketgandi endi kela olmaydi tuhmat qaytib keldim kelsa qamaladi tuhmat qamalganim yo'q yaqin kunda qamaladi bu tuhmat jinoiy ish ochilgan bunga tuhmat hech bittasida yo'qki bularni mana shularni qo'llab quvvatlab ha ana shunaqa ekan ani kelolmaysan endi ana kel deb trolling qilayotgan o'sha hozir dubayda sichqonni ini ming tanga bo'lib qochib yurgan asliddin kamol degan bitta sharafsiz shularni qo'llab quvvatlab shu sheralni dada qilyopti tuhmatlari e, uyushtirilaveradi tuhmatlar uyushtirilaveradi dalil yo'q yuzma yuz ko'rishaman desangiz olmaydi ko'rish olmaydi e, keladigan bo'lsa nol ikkiga telefon qilib keladi kunduzi ko'cha chiqsa parik kiyib oladi tanilmaslik uchun lekin tuhmat to'xtatilmaydi tuhmat to'xtatilmaydi nimaga oshunaqangi ijtimoiy ong tarqatish uchun man juda katta ehtimol bilan ya'ni xursand ham bo'laman e, demak xalqimizning aksar qismi ya'ni xalqimizni umurtqa pog'onasi deylik ya'ni ushlab turgan qismi e, bizni eshityapti va bizni gaplarimizdan qanoat hosil qilyapti shuning uchun bizga e, tuhmat kompaniyasi uyushtirilyapti nimaga davlat to'ntarishi uchun davlatga nisbatan yangi shunaqangi propaganda uyushtirish uchun bizni ya'ni to'siq deb o'ylayapti xuddi de sssr ateist propagandasi o'sha davrdagi ziyolilarni o'zlariga to'siq deb bilganlaridek man o'zimdan ziyoli yasamoqchi emasmanda lekin ziyoliman degan odamlar bilan xohlagan temasida gaplasha olamiz qani <laughs> ana bittasi yozuvdi shuhrat barlos ibn buldok shuhrat barlos ibn buldok yozgan edi siz yaqinda qamalib ketasiz qamalguningizcha biz siz bilan bir suhbat qilib olishimiz kerak bo'ldi keling nimaga man ş, ıı, mustaqil jurnalistmanda siz mustaqilmisiz bo'ldi keling Telefonlarını verdik, ofislerini, manzıllarını verdik. İki buldu, kötü yapılan yok. Üç buldu, yok. Tur buldu. Ki yoksa siz bilen sohbet kıl almasak ben, adminim ruhsat vermedi. Ya? <laughs> Müstakil jurnalist dedin ki İbn Barlas İbn e, Bulduk Müstakil jurnalist dedin ki Dukkat da kaldı. Ha? <laughs> demak do'stlar baroati zimma bu butun dunyoda inson e, insoniy qonun qoidalarning asoslaridan hisoblanadi tuhmat qilgan odamni mana shu tuhmatini ko'tarib yurgan odamlar tuhmatchiga sherik bo'ladi mahkamani o'ziga xos qoidasi bor mahmud abdulmo'min degan hizbi tahrirni sharafsizlaridan e, bittasi shayx muhammad sodiq muhammad yusufga ommada turib qo'rqmasdan tuhmat tarqatdi shu bilan o'sha tuhmatga ko'ra shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rohimahulloh oshanaqa odam bo'lib qolarmidi yo'q zonalarga kirib hamma e, mahkumlarni hmm, azoblashlikka fatvo bergan deyapti de. hamma zonalarga kirib keyin man so'rayapmano hazrat mustaqil e, ya'ni e, hijratdan qaytib kelganlaridan keyin birorta zonaga kirmaganlar desam kirganlar deyapti yuz emas yuz ellik foiz isbotlayman deyapti isbotla taxminan shunga uch yil to'rt yil bo'ldi shekilli qani isbot tuhmat kompaniyasi shunaqa tarqatilaveradi tarqatilaveradi iloji boricha xalqni ichida e'tiborli odamlarga tuhmat uyushtiriladi baroati zimmadan xabardor bo'lishimiz kerak shariatning qonun qoidasi shariat deganda de qonunni aytamiz birodarlar shariat qonun degani o'zi bu qonunlar insoniy qoidalarga asos bo'lgan fundament bo'lgan avvalam ko'p aytdik butun dunyodagi qonunchilik shariat ilmlaridan olingan insonlar o'zi to'qib ola olmaydiki ko'chirishgan bir necha bor yuzma yuz bo'ldik mahmud abdumo'min bilan isbot talab qilish kerak ya'ni davo qilgan dalil keltirish kerak inkor qilgan qasam ichish kerak davo qani dalil yo'q yuz emas yuz ellik foiz isbotlayman degan yuz ellik foiz u kirganimi degan ha e degan aniq kirgan siz bilmasangiz u kirmagan bo'lmaydiku ki degan shu darajada gapirganki hatto man o'zim shubhalanib qoldim ya'ni o'zim bilan o'zim mulohaza qilib turibmanda shubhalanib shayxni şe o'g'illari ismoil hazratga telefon qilyapman shunaqa bo'lganmi biz bee'tibor biz bilmagan holda kirganlarmi desam yo'q deyapti u bemalol gapiravering hech qachon zonalarga kirmaganlar hech qachon o'sha ikki minginchi yili kelganlaridan keyin o'n olti yil mobaynida kirmaganlar taklif bo'lganda ham kirmayman deganlar men o'zim so'raganman dalil mana shunaqa tarqatiladi ya'ni dalil yo'q shunaqa tarqatilaveradi hatto men deb meniki shubhaga solib qo'ydi qolgan odamlar nimaga tushishi mumkin yolg'on shunaqa narsa bo'ladi baroatu zimmaning qoidasi demak insonga tuhmat otilsa u o'sha odam aybdor bo'lib qolmasligi uchun qo'yilgan qoida bu bu qoidaga ko'ra tuhmatchilarga yashasin jahannam bemalol qilishaversin ko'ramiz bizni iymonimiz e'tiqodimiz butun hisob kitob bo'ladi qiyomat kuni keladi bu tuhmatlarni hammasiga so'raladi dunyoda ham imkon topsak ularni so'raymiz dunyoda ham bor imkon topib so'raydigan o'rni keladi qonun qoida asosida ho'p demak baroati zimmada qisqaroq shu narsalarni sizlarga aytib qo'yay dedim savol javoblar ruknimizga o'tamiz